Gül sötemen, gül sötemen, binevşeyi ətir gül. Assalamu aleyküm, aziz dostlar, muhterem ve muhtereme tamaşabinler. Bayramingiz mübarek bulsun. İn güzel, gülü çiçeklerge burkanıp keliyatken, acayip bayramımız bahar ayını yetekleb keliyaptı. Bu bayram anacallarımız, apasingilerimizin İn tebarruk, İn aziz, İn korkan bayramları. Hamma hammangizni mana şu bayram bilen kutlaymız, tebriklaymız. Bugün, kadirli dostlar, bizim acayip mihmanlarımız var. Bir-birden güzel, bir-birden acayip ve sırlı kasb egeleri. Men mihmanlarımızdan hazır, bir devreye teklif etemem. Merhamet. Opajon, bayramingiz muborak bo'lsin. Bayramingiz bilan. Bayramingiz bilan. Bayramingiz bilan. Marhamat. Xushmaqman. Yangishman. Xush kelibsiz azizlar. Qadamingizga mana eng go'zal gul chechaklar poyondos bo'lsin. Endi ijozatingiz bilan sizlarni qatoringizdan joy olsam. Birinci mehmanımız bilen tanışın. Yukarı Çırçık tümenden taşıyıp buyurganlar. Bu singlimiz Malika Khan isimleri. Siz işleyen korkunan namını mı? Malika Khan, Muhabbat Khan, Biznes. Biznes deyip namlanadı. Namlanadı. Malika Khan, siz firmersiz. Acayip şairimiz Mahmud Tayyir öz kitaplarında tariflegendi. Yukarı Çırçık tümeninin Malikası deyip aytganlar. Fermerdi bu şey, amalga aşırıyatken işleriniz hakkında ciddi köp malumatlar bergeller. Hazır muhlisler itibarını ekranga karatamız. Bir şengil lafada Malika Khan'ın hocalikleri, kandı hocalik ekalliği, kandı iş bilen maşgul ekalliklerini bilip olasız. Merhamet. Bu yukarı Çırçık tümanıda cöyleşken benim küçükine yine karhanem boladı. Küçükte. Uç gektar, küçük yine korkana. Isıkhana. Ahalımızı kışın yazdı, özümüzü, tabiatımız ısık bölgenliği sebeple dalalarımızda hol meyveli, dikkanın her bir hasılı mevcut. Biz bunu ıksasleşkenimiz, ahalımızı tansık, özümüzün dikkançilik mahsulatları bilen tamirleşke. Molcellenge. Yani bu ısıkhananı kuruşunu özü bulmayan bolsa gerek. Hay hay hay, 3 hektar yerine organ bulsanız ciddi yine biznes reci bulsa gerek. Harici kampanyalar bilen bir gelikte tutulgen. Bize köp devletle bilen organ iş abardık. Mesela Rusya bilen, Ukrayna bilen, Gallandiya bilen kurup organıp ıshana kırışke hareket kıldık. Buna kuruşumuzga, kariyanikini alışımızga birinci sebep şu buldu ki, bizi talabimizga, bizi şaraitimizga cevap beradigan ıshana bo'lgani için biz kariyadan bunu alıp gelip kurduk. Ancamçı kredit ham aldınız? Ha, 500 bin akış dolar aldık. Korkmazsan 500 bin akış dolar. Karsa geldiler. Ha, onu tolaşı öyle yapsız mı? Kaytarış gerek mi? Hazır gökünde bunu bize 175 binini kaytarıp verdiler. Verdik. Kança fırsatta kaytarı verdiniz? Bir yılda mı, iki yılda mı? İki yılda. İki yılda kaytarı verdik. Verdik. Demek, yine şu suratta işleseniz, bir yıldan keyin karzdan kurtulurken sizden. Eskilerimizde bir gap var o, erte dursan, Allah senge nasip kıladı, hemen seni veredi deyip. Azra uykudan vazgeçemiz, azgına hareket kılamız, mehnat kılamız, erişemiz. Ben uyluyman ki insan mehirden hareket kılıp, uzuk haklasa, hemen seni erişedi. Erişedi. Bana şimdi tatbikar bulamayan, deyen erkeyle var, belki hazır bana siz şicatınızı bilip, zavk alıp, kızlarımız şagirdlikke çüşmakçı bulsa, şularge ne mi yap aytas? Kul ursa buladı mı? Kanday ne mi tavsiye kılasız? Toshkent vilayeti bu içe birinci bulup, op gelip, tavsiye kılgen mendesem mübalağa bu miydi? Toshkent vilayetimiz bu içe yüzlep gektar şu kereye tiplitsesi kuruldu. Aha. Ayolleyen var mı işleyen? Ayolleyen var.
Sirdaryoda mana tavsiya berganman, Sirdaryoda qurildi bu. Tavsiya berdik, Toshkent o'zimizni Toshkent viloyati bo'yicha ham bir 50 gektarga yetdi. Yuqori Chirchuvda tadbirkor ayollar uyushmasining ham raisi bo'lib ishlayman. Shu yerda ko'p uchrashuvlar olib bordik. Shu masala bo'yicha hozirgi kunda bizning ayollarimiz ham bunda nafaqat bu issiqxona qurish, ko'p maqsadlarda olg'a ketishyapti. Yashang, rahmat, rahmat. Omad sizga. Tavakkalli ishini Xudoning o'zi o'nglaydi deganlaridek, qo'rqmasdan katta kredit olib, mana shunday ishga qo'l urganingiz uchun tasanno va yana tasanno. Rahmat. Muhabbat opa, sizni farzandli bo'lgan ayollar, onaxonlar juda-juda yaxshi bilishadi. Mana shu farzand tug'ilishi bilan uni tetapoya qilgunga qadar, bog'chani bitirib, maktab partasiga o'tgunga qadar bo'ladigan jarayonni siz tibbiy tahlil etib kelayotgan olima ayolsiz. Bugun sizni qanday tilaklaringiz bor? Bugun ayollarimizni salomatligi qanday? Tug'ilayotgan bolajonlarni to'rt muchali sog'mi? Albatta, hozirgi vaqtda, oldingi vaqtlarga qaraganda bu ishlar juda ham yaxshi, bularga ahamiyat berilyapti. Tug'ilgan bolalarni hammasini o'sha har xil profilaktik ishlari yaxshi joyda o'tkazilyapti. Hamda vrachlar, pediatr vrachlar butun respublikamizda mana hammasini yetkazib turib biz institut orqali. Mana shu institutimiz 72 yilda ochilgan edi birinchi bor. Ana o'shandan beri shu institutda ishlayman birinchi kundan boshlab. Shundan o'zim faxrlanamanki, mana shu respublikamizda qancha pediatr bor bo'lsa, hammasi meni taniydi. Hammasi shular meni shogirdlarim desam ham mubolag'a bo'lmaydi. Maktablar, bog'chalar, mana shu chaqaloqlikdan boshlab to bolani oxirga kasblarga nima qilib yo'naltirib, bir kasblarni egallaguncha bo'lgan hamma nimasi bizani nazarimizda bo'ladi. Rahmat. Tilaklaringiz bugun bayram munosabati bilan. Eng asosiy tilak hammaga sog'lik, salomatlik bo'lsin, tinchlik, xotirjamlik bo'lsin deyman. Hammani tan joni sog' bo'lsin. Doim xursandchiliklar ko'p bo'lsin, bayramlarimiz ko'p bo'lsin. Ota-onalarni tabriklayman. Bayramlar doim umringizda bayramlaringiz ko'p bo'lsin. Oilangizlar tinch, osoyishta bo'lsin, bolalaringiz sog'-salomat bo'lsin. Ana shu hamma qilgan niyatlaringizga yetib yuringlar. Hammalari olim bo'lsin, olimalar bo'lsin. Rahmat, rahmat. Nasib opa, bir narsa yodimga tushdi. Ko'p yillar muqaddam O'zbekiston televideniyasida siz bilan birgalikda yangi tug'ilgan ona bolaning chilla davridagi shart-sharoitlar, aynan mana shu paytda onani qanday nimalardan muhofaza qilish kerakligi, farzandni o'z vaqtida yurgaklash, o'z vaqtida uni cho'miltirish, unga ahamiyat berish to'g'risida rossa turkum ko'rsatuvlar tayyorlagan edi. Shu har oydagi farzandim jigarbandim degan telejurnal edi. Har oyda chiqardik siz bilan. Har oyda. Ko'rsatuvimiz avvalda men aytdim, siz bahorni boshlab kelasiz ayollar dedim. Mana shu ajoyib bir bahor ansamblimiz ijrosidagi bir ajoyib lavhani, tarixiy lavhani e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Thank you.
rahmat. Muloqotimiz davom etadi. Biz yana bugungi ko'rsatuv o'z mehmonlari bilan tanishuvni davom ettiramiz. Bugun davramizda favqulodda vaziyatlar vazirligiga qarashli tizimda mehnat qilayotgan mehmonimiz borlar. Sayyoraxon qutqaruvchi bo'lib ishlaydilar. Deyarli har kuni xavf-xatar bilan, halokat bilan, turli xil ofatlar bilan yuzma-yuz ko'rishlari hech gap emas. Siz qancha yil bo'ldi mana shu kasbni tanlaganingizga? 5 yil bo'ldi. 5 yil. Favqulodda vaziyat vazirligida ishlaganimga 5 yil bo'ldi. Uyda shu tizimda ishlaydiganlar bormi? Yo'q. Qizli qo'g'ichoq o'ynab doktor bo'laman deydi. Yo'q, men o'zim yoshligimdan harbiy xizmatchi bo'laman deb niyat qilgandim. Mana niyatimga yetdim. Afsuslanmayapsiz? Afsuslanmayman, kasbimga faxrlanaman. Endi mana shu 5 yil davomida eng bir xotirangizda saqlanib qolgan tabiiy ofatlardan qaysi biri? Sizlar ham xotirjam uxlaysizlarmi o'zi, yo'qmi? Qiyinchiliklari ko'p. Mani vazifam birinchi tibbiy yordam ko'rsatish. Qo'limdan kelgancha men harakat qilaman insonning hayotini saqlab qolishga. Favqulodda vaziyat sodir bo'lgan joyda avariya bo'lgan, odam qisib qo'ygan. Bizga bola olib chiqib beradi. Undan keyin agar biz qaraymiz, qon ketishmi, sinishmi, birinchi tibbiy yordam ko'rsatib, yaqin kasalxonaga olib boramiz. Qutqargan, yordam bergan odamlaringizni ham eslaysizmi yoki eslamaysiz? Endi unaqa vaziyat rosa ko'p bo'ladi-yu. Kimga yordam berganliklarini eslay olishmaydi, chunki yana boshqa bir ish bilan, yana bir qutqaruv ishlari bilan mashg'ul bo'lishadi. Olqishlaymiz. Rahmat, xayrli ishingizda. Xavotirli, lekin sharafli erkaklar degan ishda bu to'g'risi, a? Shu ishlarda ko'z tegmasin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat sizga ham kattakon. Endi siz bilan tanishamiz, marhamat. Men bugun 2 karra baxtliman desam, sira-sira yanglishmayman. Negaki, ham vatan himoyasining onasi sifatida, hamda yurtimizning ozod va obod yurtimizning ana shunday e'zozli ayollari qatorida turganligimdan nihoyatda baxtiyorman. Hayotda ayol kishiga ozgina mehr, mehnatiga ozgina rag'bat ko'rsatilsa, ayol kishi tog'ni talqon qilgudek kuch-quvvatga, shijoatga boy bo'ladi. Mana bugun yurtimizni qarang, har bir ayolga e'tibor nihoyatda bisyor. Men fursatdan foydalanib, uyimizning sarishtalari, ko'nglimizning farishtalari, qo'llari duodan tushmayotgan munis onajonlarimni, lobar, dildor, nazokatli, malohatli opa-singillarimni, orasta, zukko, oqila kelinjonlarimizni hamda chaqqon, zukko, lobar qizlarjonlarimizni 8 mart Xalqaro Xotin-qizlar bayrami bilan butun Farg'ona vodiysi ahli nomidan chin yurakdan tabriklayman. Olamning husniga yarashgan holsiz. Siz shirin orzusiz, shirin xayolsiz. Siz ona, siz opa, siz singil, jufti halolsiz. Poyi qadamlari bo'lgan jannat ayolsiz. Bugun qalbingiz quvonchga to'lsin, ulug' ayyomingiz muborak bo'lsin. Ya rahmat. Yasin. Rahmat. Rahmat. Bunday ajoyib muloqotdan keyin albatta yana bir qo'shiq bo'lsa degan niyatimiz bor. Sodiq Qobilov
mashq qilyapti. Eshitamiz. Mana men yana gul va chechakka intilyapman. Yana gulzorga kirib keldim hozir mana. Ajoyib kasb egalari. Hozir eshitib hayron qolasiz. Enga bola assalomu alaykum. Taklif qilganingiz uchun tashakkur. Men Tashkent City dagi minoralik kran haydovchisi Arslonu Nargiza bo'laman. Kran haydovchisi. Bu ali Tiko haydovchisi emas, Matiz haydovchisi emas. Hammamizdan balanda. Nechi metr balandasiz hammamizdan? Yerdan 103 metr balandlikdaman. Oho, 103 metr balandlikda mehnat faoliyatini davom ettirib kelyaptilar. Qancha yil bo'ldi tepaga chiqib olganingizga? 2018-yil Tashkent City'ga ishga kirdim. Yaqinda 1 yil bo'lib qoladi. 1 yil bo'lib qoladi. Demak, hali qo'rquv bormi o'zi tepada? Men tomga chiqsam ham qochib qoladi. Shamol bo'lsa uchib ketaman deyman. 100 kilo man o'zi. Qo'rqaman. Siz kichkinagina qizaloq tepada chayqaladi-yu anu o'sha yerni sizni mashinangiz. Boshida kelganimda kranim 50 metr edi. 50 metrdan boshlagansiz. 50 metrdan boshlaganman. Salpal qo'rqdim. Bu qo'rquvimni yengdim. Hozirgi kunda qo'rqmayman. Hozir necha qavatli bino qurilishida ishlayapsiz? Hozirgi kunda Tashkent City'da 22 qavatli Hilton mehmonxonasining quryapmiz. Oho, 22 qavatli mehmonxona qurilishida qatnashyaptilar. Ana. Nima deysiz? Zanjirini sal kaltaroq qilib yuboringlar. Oila a'zolaringiz munosabatlari oyizlar nima deb duo qiladilar har kuni ishga ketayotganingizda? Har kuni duo qiladilar. Ixtiyor bo'lgin qizim deydilar. Albatta. Rahmat. Turmushga chiqmagansiz-a? Yo'q, hali chiqmaganman. Ha. Endi tug'ish shahzodamni kutyapman. Etelik sizga gul bermoqchi bo'lsa, tepaga chiqa olarmikin? Oldin kuyov bo'ladiganlarni o'tin yoqdirishardi. Har xil sinovlar bo'lardi-da, to'g'rimi? Sizniki sinovli bo'ladi. Qaysi bir yigit, mard yigit o'sha 100 metrli balandlikka gul ko'tarib kirsa, o'shanga turmushga chiqasiz. Albatta, xudo xolasa. Baxtli bo'ling. Siz bilan tanishamiz. Siz ham birga ishlar ekansiz qurilishda. Assalomu alaykum. Ismim Sharifova Shahnoz Husanovna. Men qurilishda qurilish texnika xavfsizligi va mehnat muhofazasi xodimiman, ya'ni muhandisman. Nargiza bilan birga ishlaymiz, ishchilarni xavfsizligi bilan qurilish jarayonini, texnika xavfsizligini nazorat ostida olamiz. Asosiy maqsadimiz baxtsiz hodisalarning oldini olish va qurilish jarayoni to'g'ri borayotganini nazoratga olish. Va kasb kasalliklarini orttirmamasligi, har bitta ishchiga javobgar biza, ya'ni ishga kirgan xodim bilan alohida yo'riqnoma o'tamiz, ya'ni xavfsizligi to'g'risidagi yo'riqnoma va meditsina xodimidan o'tib ishga yo'llantiramiz. Toshkent City Kongress xol hududimizda 1.5 ta hozir ishchi xodimi hisoblanamiz. Hammasi erkak. Hammasi erkak, Nargiza bilan biz. Qora hammasi. Qiyinligiga qaramasdan shunchalik mas'uliyat bilan yondashamiz. Ha, ularni muhofaza qilar ekansiz. Muhofazasi ham ayol zoti bilan. Ayol zoti. Himoya remenlarini taqishligi, himoya kaskaligini taqishligi, hayotlarini xavfga qo'ymasliklari. Xulosalari ham bor, a? Bo'p turadi unaqasi ham. No, hamma qoidaga, qat'iy qoidaga rioya qilib ishlashmoqda. Rahmat. Tabriklar yaqinlaringizga. Barcha xodimlarni, ayollarni 8 mart bilan tabriklayman. Eng keragi shunaqa chiroyli bo'lib yurishsin.
qiyin kasb egalari shunda yig'ilishgan ekan. Ishligida rivoj, omad tilayman. Ilohim har doim shunaqa chiroyli bo'lib yursin. Yashang. Rahmat. Marhamat. Endi sizlar bilan tanishamiz. Sizlar doktorga o'xshaysizlar. Ne ajralib turadi mana shifokorlar? Akademiya Vahidov nomidagi xirurgiya ilmiy markazida shifokor bo'lib, anesteziologiya reanimatsiya bo'limida ishlayman. O, reanimatsiya bo'limi. Asror aka, men kichkina paytimda onam juda ko'p xasta bo'lganlar. Bizda 4 farzand onamga qarab turar edik. Shunda o'zimga maqsad qilganman. Maqsad qilganman. 98-yildan beri eng og'ir bo'limda ishlayman. Kasallarim juda og'ir. Biz hamma kasallarga qarayotgan kasallarimiz kardio jarroh operatsiyadan keyin tug'ma va orttirgan porok bo'yicha bemorlarga qaraymiz. 1975-yil Vasid Vahidov bilan Darvin Sadish Gulam birinchi marta operatsiya qilingan edi. Shunda birinchi marta shu tug'ma porok bemorlarga operatsiya qilingan. Shu yildan beri ko'rsatkich o'limi bizda 7-7.5-15% bo'lar edi. Lekin 2007-yildan beri men yangi usul kateter Fogarty degan yordami bilan bizning foizimiz 7.5%dan 0%ga tushdi. Shu to'xtang, 0%ga tushdi o'lim. Ushbu taqdiyot ishimiz rejalari 4 ta xalqaro va 9 ta respublika konferensiya siyezlarida ko'rsatildi va bizi shu yangi usulimiz Namangan viloyatida, Andijon viloyatida i Toshkent tibbiyot Sampi bolnitsalarida qo'llanyapti. Yashang, rahmat, rahmat, rahmat. Endi bitta kichkina savol sizga. Bizning yurtimizga ham malaka oshirgani boshqa davlatlardan kelishyaptimi tibbiyot xodimlari? Mana shunday yutuqlarimiz bor. Boshqa respublikalardan ham kelishadi. Tojikistondan, Qozog'istondan, Qirg'izistondan kardio jarroh amaliyoti bizni O'zbekiston Respublikasi birinchi o'rinda turadi. Yashang, rahmat. Bular bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Hammalaringizni 8 mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan tabriklayman. Ayollar, singillarim, onajonlarimiz. Baxtimizga ilohim sog' bo'linglar. Ilohim ko'zlaringiz nam ko'rmasin. Har doim shunaqa go'zal, chiroyli bo'lib qolinglar. Men Respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida xirurg lavozimida ishlayman. Endi nima uchun aynan jarrohlikni tanlagansiz? Bu erkaklarning ishi-ku, a? Qancha odamni saqlab qolgansizlar mana bir. Hozirgi vaqtda shug'ullanayotgan, olib borayotgan ishimiz bu bemorlarni buyrak transplantatsiyasiga tayyorlash, buyrak transplantatsiyasini bajarish, buyrak transplantatsiya amaliyotini va buyrak transplantatsiyasi amaliyoti bajarilgandan keyingi davrlarda ularni olib borish. Albatta, hozir xalqimiz bilishadi, hozirgi paytda surunkali buyrak yetishmovchiligi kasalligi juda ham xalq orasida ko'p tarqalgan. Va bu bemorlar gemodializ seanslariga muhtoj bo'lib qolishadi oxirgi terminal bosqichda. Shu davrda biz bemorlarni gemodializ seanslarini bajarib, ularni operatsiyaga tayyorlab, butun to'liq tekshirishlardan o'tkazamiz. Bizani markazimizda alohida shu ya'ni buyrak transplantatsiyasiga tayyorlanadigan bemorlar uchun alohida komissiya tuzilgan. To'liq tekshirishlardan o'tgandan keyin bemor bu komissiyani tekshiruvidan ham o'tiladi. Agar haqiqatdan ham bemorlarning a'zolari, analizlari operatsiyaga tayyor bo'lsa, keyin bu bemorlarni biz buyrak transplantatsiyasi amaliyotiga yotqizib tayyorlaymiz. Bu amaliyotda bemorlarimizga ularning o'zlari qarindoshlari tirik donorlar donorlik vazifasini bajarishadi. Albatta, bu buyrak transplantatsiyasi respublikamizda ilk bor bizning markazimizda ustozimiz akademik Firuz Gafurovich Nazirov rahbarligi ostida bajarildi. Xabarlaringiz bor, o'tgan yil 2018-yil ham ilk bora jigar transplantatsiyasi amaliyoti amalga oshirildi. Rahmat, rahmat. Ishlaringizda omad tilaymiz, muvaffaqiyat tilaymiz. Ko'z tegmasin deymiz. Har kuni qilayotgan ishingiz qahramonlik.
har bir qadamingiz faqat tahsinga loyiq. Rahmat. Ko'rsatuvimizning ikkinchi qismiga o'chki taraddud ko'ryapmiz. Hozir e'tiboringizga ajoyib bir lavhani havola etamiz. Tamara xonim, Mukarrama opalarni ko'rasiz. Ular ham qandaydir bir bayram munosabati bilan jamlanishgan. Mana shu taraddud jarayonini bir kuzataylik. Menimcha zavq olasiz. Это Тамара Ханум, педагог мой. 29-го года я работала с опашкой. Наши любимые народные артистки Советского Союза Сара Ишантураева. Я хочу танцевать все время. Но, может быть, на сцене не буду танцевать. Вот так я буду танцевать в вечерах. Это моя жизнь. Жизнь. Наверное, люди говорят, что она уже столько лет ей. Почему она танцует? Я не слышу. Пусть говорят. Ну, жизнь это так, знаете. Одному нравится, другому не нравится. Ну, за это же умереть нельзя, правильно? Если будешь слушать, давно надо было умереть. Пусть говорят. Aziz do'stlar, davramizga yana ajoyib gul va chechaklar, go'zal qizlar kelib qo'shilishdi. Ular ham turli kasb egalari. Jamiyatimizda o'z o'rnini topgan ayollar. Bularni qutlash uchun men bir o'zim emas, ruhshunos, psixolog Alisherjon Xoliqov bilan birgalikda tashrif buyurdik. Marhamat, qutlaymiz ularni. Qutlaymiz. Bayramingiz bilan eng yaxshi tilaklar. Bayramingiz bilan tabriklayman. Marhamat. Alisherjon, siz buyoqqa o'tirasiz. Marhamat. Ajoyib qizaloqlarni muloqotga jalb etishdan oldin men Alisherjon do'stimizga murojaat etmoqchiman. Mana shunday dorboz bo'lgan, sportda turli sohalarda, hattoki og'ir atletika sohasida yuqori natijalarga erishgan jarrohlikni hozir qoyilmaqom qilib dunyo miqyosida faoliyat ko'rsatayotgan ayollarimizni bu kasbni egallaganliklariga biz hayronmiz, tasonolar aytyapmiz. Buni sababi nimada? O'z-o'zimni rostini aytsam, xuddi gulzor ichida his qilayotganman. O'shaning uchun endi ayollarni orasida erkak kishi turib gapirmasa menimcha to'g'ri bo'lmaydi-da. O'shaning uchun men turib gapirsam. Avvalambor psixologik tomonini olsak, bu ana bugungi kundagi biodagi ko'rgan sinilarimiz, ana hozir ko'rayotganimiz, bu dunyoda rivojlanib, nimadir o'z-o'zini misol uchun ko'rsataman deb harakatini bir e'tiborga olsak, shu insonlar deb o'ylayman. Bir baland 103 metr, 107 metr balandlikda men o'zim ham xayolimga keltirgandan keyin o'zim hayron qoldim. Ну, buning ham asosiy bir samarasi bor, bu adrenalin degan gormon. Вот боям сорадыма, шуны қуаткен еледі, мазы қыласыламы? Хын. Чүнкі қарқаттан бір мәтті чыққан одан, шу нәрсеге яна қайткісі келады. Айол кіші бір нәрсаны, өзі бір дақиқада бір нешті нәрсаны ойлашы мүмкін. Еркей кіші пақат бітті нәрсаны. Ана қарин қанчы, мысал үшін бір ютуғлары бардыр, да, күчілері бардыр. Айол кішіні ма, гапыра алидиям, харакет қыладиям, керек болса боласыға ғам қариды, и ауқатан пішірады. Еркек кіші
ovqat pishirsa faqat ovqati bilan ovora. To'g'rimi? Yoki u bu harakat qilsa boshqa narsa. Ko'proq ovqat yeyish bilan ovoramiz biz. Xuddi shu, faqat ovqat yeyish bilan ovoradir. Ayolni ancha-muncha erishgan narsalari erkaklar qo'lidan kelmasdir. Kundan kunga imkoniyatlar qizlarimizda ko'paysin. Ayollarimiz dunyoga chiqsin, tanilsin. O'zbek qizlari. Rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar. Bayramingiz bilan. Mana dunyoga chiqqan, tanilgan o'zbek qizlarini orasidaman. Men yanglishmadimmi? Assalomu alaykum. O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universitetining 4-bosqich talabasiman. Yoshligimdan sportning akrobatika turi bilan muntazam shug'ullanib kelaman. Shu yillar davomida o'zim istagan yutuqlarga erishdim deya olaman. Yillar davomida xalqaro miqyosdagi musobaqalarda ishtirok etdim va 2012 yilda birinchi prezidentimiz tomonidan Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga madaniyat sport yo'nalishi bo'yicha sovrindor bo'ldim. Universitetda o'qib yurgan paytlarimda ko'plab konferensiyalarda, musobaqalarda ishtirok etdim va 2018 yilda Islom Karimov nomidagi prezident stipendiyasini ham qo'lga kiritdim. Bundan juda ham xursandman, chunki yurtimizda biz qizlarga juda katta e'tibor qaratilgan. Shu imkoniyatlardan unumli foydalanib, bizning barcha qizlarimiz barcha sohalarda o'z imkoniyatlarini namoyon qilib, yuksak natijalarga erishib kelishyapti. Bundan juda ham xursandman va meni shu darajaga yetishimga katta sababchi bo'lgan eng avvalo oila a'zolarimga, ota-onamga, buvim, bobomga juda katta minnatdorchilik bildiraman. Doim meni qo'llab-quvvatlaganliklari uchun. Yoshligimda menga murabbiylik qilib kelgan Ozoda Hoshimovnaga alohida minnatdorchilik bildiraman va men musobaqalarda doimo birgalikda partnyor bo'lib ishlagan Fatima opamga ham alohida minnatdorchilik bildiraman. Ko'p narsalarga ular bilan birgalikda erishdim. Aziz ustozlarim, sizlarga juda katta minnatdorchilik bildiraman va 8-mart Xotin-qizlar bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Doimo sog'-salomat bo'linglar, umringlar uzoq bo'lsin. Yashang ana. Assalomu alaykum. Ismim Abdurasulova Xadicha. Og'ir atletika bilan shug'ullanaman o'sha 8 yildan beri. Og'ir atletika? Ha, og'ir atletika. Qanchalik og'ir bu siz aytayotgan atletika? Og'ir atletika tosh ko'tarish. Tosh ko'tarish. Hey, olqishlaymiz. Nechi kilogrammgacha bo'lgan toshni ko'taryapsiz? 90 kilo ko'targanman talcho. 90 kilo. Uch karra O'zbekiston chempionatiman, chet elga hali chiqmaganman. Uch karra O'zbekiston chempionimisiz? Qoyil. Sport ustasiman. Sport ustasisiz. Ha? Olqishlaymiz. Siz turmushga chiqdingiz? Ha? Ha. Farzandim bor. Farzandingiz ham bormi? Turmush o'rtog'ingiz qaysi kasb egasilar? Agar sir bo'lmasa. Yam sportchiman. Ha, sportchi u yam. Ha, sportchi bo'lmasa ham bo'lmasdi o'zi. Sog' bo'ling, tabriklang siz ustozlaringizni. Men o'zim trenerim, birinchi trenerimga rahmat demoqchiman. O'z tilaklarimni aytmoqchiman. Ismlari Axadilov Muluk Yo'ldashevich, Angrenda trenirovka qilganman. Ularga alohida katta rahmat deyman. Doim meni qo'llab-quvvatlagani uchun 8-mart bilan xotin-qizlarni ham chin qalbimdan tabriklayman. Hamma sog'-salomat bo'lsa, sport bilan doimo shug'ullansa. Yashang, yashang. Endi tanish davom etamiz, a? Endi mana bu qizaloqlarni oldilariga kelaman, bayramingiz muborak bo'lsin. Yaxshi dam olyapsizlarmi, a? Zerikib qolmadinglarmi? Assalomu alaykum. Men O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universitetining 4-bosqich talabasiman. Sport akrobatikasidan 10 yildan ko'p yil davomida shug'ullanib kelaman. 2017 yil 10-Osiyo chempionatida bo'lib o'tayotgan musobaqadagi rasm bu. Biz ham shunaqa odamlar. U qizni kim otib yubordi tepaga? Men pastdagi, yuqoridagi men bilan. Pastdagi qiz. Ha. Bu musobaqada juda qiyin akrobatikani turini tanlabsizlar-da, a? Men ayollar juftligida ishlab kelaman. Shu yilda mobaynida 2014 yil sport ustasini qo'lga kiritdim. Bu musobaqada 2-chi o'rinni qo'lga kiritgandan so'ng xalqaro toifadagi sport ustasini qo'lga kiritdim. Bir necha karra O'zbekiston chempionimiz. Hozirda murabbiyimiz bilan terma jamoa a'zolari 2019 yil bo'lib o'tadigan 11-Osiyo chempionatiga tayyorgarlik olib bormoqchimiz.
Hozirgi faqat maqsadimiz shu musobaqada oliy o'rinni egallash. 5 baho sizlarga. Sog' bo'ling. Rahmat. Yana bitta 2018-yil O'zbekiston davlat Ibn Sino stipendiyasini sovrindori bo'ldim. Bu sovrinni orqali shu o'qishda magistraturasiga grant asosida qabul qilindim. O'qishni bitirgandan so'ng murabbiylarimga o'xshab yetuk murabbiy bo'lib yetishmoqchiman. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Eng avvalo onajonimni mana shu ayyom bilan tabriklayman. Mana murabbiylarim Mohira Ergashevna, Nargiza Rustamjanova va hamma ayollarni, universitetimizning barcha ayollari, qizlari, o'qituvchilarini 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan tabriklayman. Rahmat. San'atlar ichida yana bir ajoyib san'at bor, bu sirk san'ati. Asosan erkaklar qatnashadigan san'at, ochig'ini aytganda, lekin bizning o'zbek davlat sirkida ajoyib go'zal qizaloqlar ham ishlashadi, mehnat qilishadi el yurtga. Jajji bolakaydan tortib katta yoshdagilarga zavq va shavq baxsh etishadi. Qildiga mana ko'rganingizdek ajoyib sirk san'atida erkak ham bor lekin это кто выступал у нас? Супруг. Да. Это супруг. Это мужчина ваш? Да, да, да. А этот мальчик мой сын. Это уж семейный подряд у вас. Да, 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 да. Вот это здорово, да? А как так получилось, что вы пошли в цирк? Ну, рассказать с самого начала. Очень долго получится. На самом деле я 6 лет занимаюсь художественной гимнастикой, мастер спорта по художественной гимнастике. А потом пришла по приглашению работать в Узбекский государственный цирк. На данный момент имею 15 лет стажа, работаю в государственном цирке. Ой-ой-ой. Да, и там мы обрели семью, супруга. Вот у нас уже ребенок с нами выступает, Далер. Ему 11 год. И подрастающее поколение, дочь. Тоже. Это вы не у нас выступали, да? Это нет, это снимали. Был международный цирковой фестиваль. Это Астана. Там мы взяли серебряную медаль. И были приглашены на международный... Золото они, наверное, себя ставили. Да. Да? Вы были правы. И мы там получили приглашение на международный фестиваль в Будапеште, где уже взяли золото. Молодцы, как это. Вот откровенно, вот признайтесь, вас приглашали куда-нибудь в другой цирк? Да, конечно. Было очень много приглашений работать в других цирках мира, в других государствах. Мы ездим туда на гастроли, на обмен опытом, показываем свое мастерство. Вот. Ну, приезжаем обратно. Мы не остаемся там, потому что мы неизменно своей родины. А что вас держит-то? Что это? Ну, мы, во-первых, патриоты своей родины. Очень любим Узбекистан, поэтому... Спасибо. Можете поздравить своих близких. Я поздравляю всех жителей нашей родины, всю женскую половину.
И желаю им быть всегда красивыми, веселыми и любимыми. Спасибо. Мы там аплодисменты добавим. Давайте с вами знакомиться. Меня зовут Вероника Стежка. Я наездница в цирке. Джигитка. Джигитка? Ой-ой-ой. Чавандос. Чавандос. Да. Чавандос. Да. Работаю уже 23 года. Стаж у меня 23 года в цирке. 23 года 23. Уже? Да. Ну, что-то от Зарипова, Зарипова, да? Зарипова, да. Я до сих пор у Зариповых работаю. Да. До сих пор. Да, наставник. Да, это... Наставник. Ему в этом году 95 лет Зарипова. Будет уже. Да. Да. Он наш наставник, наш учитель. Да, у вас свой конь. Свой конь, которому тоже уже 18 лет. 17? 18, на 18. Нем работаем. Ну, как-то вот коня полюбили-то, а? Очень боялся сначала. Но потом этот, мы с ним нашли очень хороший такой, язык, общий язык. Теперь мы друг друга уважаем. Он меня, я его. Конь вообще, вообще очень умное животное, очень. Чувствительно, как-то умные. Это конь близок, да, к человеку, очень, да? Вообще, они очень да? умные, они чувствуют, чувствуют все, да? очень. Я чувствую его, когда что-то у него. Он, ну, его вообще нельзя обижать. Нельзя? Он все понимает со слов, все понимает. Одна интонация, и конь уже все. Он все делает сам. В Узбекистане. Можете поздравить близких? Я поздравляю всех женщин Узбекистана, желаю им здоровья. Всего самого наилучшего, семейного счастья, очага. Всего самого лучшего. Спасибо. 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 Вот, Ассаламу алейкум. Слышь, как слава? Бу, хазыр айлам откен, мана дама. Смис? Мухлиса. Жуды тепе чих кет, Мариза Мухлиса хан, жуды ям балан ку. Ман тамга чихсам, ойагам халтрейді, 5 метрли тамга чихсам. Йо, унчали балан амаз. Унчали балан? Мана бунсеям ман. Бу сілана жамаа? Бузан жамаа, бузан коллектив. Bizani kollektivda 18 ta odam bor, jami 10 taga yaqin nomerimiz bor kollektivda. 10 taga. Chet elga chiqib turamiz, Yaponiyaga, Xitoyga, Tayvanga safarlarga chiqib turamiz. 2017-yil noyabrda Astanada yoshlar o'rtasida bo'lib o'tgan festivalda mashin nomerim bilan 2-chi o'rinni oldim. Здравствуйте, меня зовут Вальтер Ирина. Я работаю в цирке около 20 лет. И мы вместе в одном коллективе работаем уже более 10 лет. Знаем друг друга давно. Более 20 лет работаете. Как маленькая девчонка, вы все такие стройные. А как вы справляетесь вот с едой? Так, есть же такие у нас... очень хорошая кухня, плов, там манты, шашлык, машлык. Как можно... Мы любим всю нашу кухню, мы едим все, но просто в ограниченном... Вот, да, вот самое тяжелое – это ограничить себя. Вот как вы сумеете ограничить Нет, себя знаете, если от этого добра? А? Столько мы такого? Любим свою работу, свою профессию, и поэтому ограничить себя немножко в еде не так трудно. Зато мы любим приносить людям радость. Свою красоту, свои улыбки и свое мастерство. Стараемся для этого сделать все по возможности. Поздравьте зрителей, пригласите, чтобы почаще проходили в цирк. Мы приглашаем всех людей, неважно какого возраста, дети вы или взрослые, женщины вы или мужчина, приходите, смотрите. Мы всегда рады вам, рады стараться для вас, дарить вам свои улыбки, открывать свои сердца, душу. И мы ждем вас всегда. Спасибо. С наступающим всех женщин. Спасибо. Яна Гульзар Оралаб Айланеб Юрамас. Мазаклиап Мангафна Очага Яхшиам. Сакзинчи Март Байрам Боракан Ману. Кандай-кандай Аджаев Гузал Лобар Кызларымыз, Кызалақларымыз Билан Танышиапмыз. Мархамат Сіз Билан Танышамыз. Ман 6 йилдан бери Оғыр Атлетика Спорт Туру Билан Мунтазам Шоғылланып Келаман. Спорт Устасы. Мен бұл кәсіп тәлігенден еш қачан афсусламаймын. Тоқтайын. Сіз әм ауыр атлетика жүрсіз? Ауыр атлетика. Ойлави спорт семинкалар десек әм адашмаймыз. Ауыр атлетика. Демек, сіз штанг көтересіз? Ауыр атлетика. Мен қорқып кетейіп, мен штанг көтеремін депсіз. Сіз неше килогача штанганы көтердіңіз? Ахырғы, мен өзім үшін шахси рекордым 83-ге 100 болған.
Turkiya O'zbekiston chempionati sovrindoriman. Qolaversa, opam Otaqoziyeva Omada 2018-yil Jakartada bo'lib o'tgan Palembang shahrida faxrli 2-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Oylaviy sportchimiz. Oylaviy sportchimiz. Bu qonda bo'lsa kerak. Dadangiz sportchimi? Onamiz sportchimikalar. Onangiz ham sportchimilar. Ular kechirasiz so'raganda ayb yo'q. Nima ko'taradilar? Onam voleybolistka bo'lgan. Qoyil, qoyil, qoyil. Nechta farzandsizlar? 3 qiz, 1 o'g'il. Opam 3 qiz, 1 o'g'il bo'lsa, demak onangiz ham og'ir atletika bilan shug'ullanganlar. 3 qiz, 1 o'g'ilni dast ko'tarish oyoqqa qo'yish, to'g'rimi? Ularga ilm berib, katta hayotga yo'llash ona uchun chinakamiga og'ir atletika emasmi? Albatta. Tabriklayman ana. Onajon, hozir bilaman, ko'rib turibsiz. Siz dunyodagi eng juda yaxshi ayolsiz. Bergan tarbiyangiz uchun juda rahmatlar aytaman. Butun O'zbekiston ayolini 8 mart kirib ketayotgan bayramlar bilan chin qalbimdan tabriklayman. Xudo xolisi jahon chempioni bo'laman. Inshaalloh, inshaalloh nasib qilsa albatta O'zbekistonimizni bayrog'ini yuqorilarga ko'tarishga va'da beraman. Qarsak azizlar, ana. Rahmat. Ana endi bular bilan tanishamiz. Siz yengil atletikani eng yengil tur bilan shug'ullansangiz kerak, a? Yo'q, men ham og'ir atletika. Siz og'ir atletika. Hoy, hoy. Sabohatxon, kasb tanlashda yanglishmadimmikan degan bir ikkilanishli bo'lganmi sizda? Yo'q, aslo. Yo'q, aslo. Chunki nega aynan og'ir atletika? Chunki uyda otam talabalik paytlari mana shu sport turiga qiziqqan, shug'ullangan va keyinchalik o'zi aslida chet tili, ya'ni fransuz tili o'qituvchisilar, lekin qiziqishlari sababli mana shu sport turini tanlaganlar. Keyinchalik akamni mana shu og'ir atletika bo'yicha tayyorlab, mana shu institutni bitirganlar, akam ham mana shu sportchi. Ikkalasi ham og'ir atletikachi. Mana shu insonlar sababli, oila a'zolarim sababli mana shu sportni tanlaganman. Bundan hech qachon afsuslanmayman. Xudo xolasa mana shu Qoraqalpog'istonda og'ir atletika sportining rivojlanishiga kelajakda o'z hissamni qo'shishga harakat qilaman va va'da beraman. Bor mana shu O'zbekiston ahli ayollarini, xotin-qizlarini hammasini kirib kelayotgan 8 mart bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman. Iloyim umrlari uzoq bo'lsin, baxtli, har doim mana shu kulgun chehrasidan tabassum armasin. Hamma ayollarimiz baxtli bo'lsin. Yurtimizda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Bayram bilan hammalarni chin qalbimdan tabriklayman. Yashang, rahmat. Rahmat. Azizlar, sport bilan shug'ullaning. Ko'rdingizmi, mana bu ochiq chehrali qizlarimizni qarang, dunyoni zabt etishyapti bular. Sport bilan, sport bilan shug'ullaning, sira afsus qilmaysiz. Malikaxon, mana ko'rdingizga qarang. Turli kasb egalari bilan bugun yana tanishdingiz, yuzma-yuz tanishdingiz. Shularni bir ta'riflang. Bular qanchalik yarashib turibdi bugun bayramimizga? Bilasizmi, men hozir shu narsani ko'rib turibman. Qaysi bir kasbda bo'lmaylik, lekin o'zbek ayollarini, o'zbek qizlarini aynan o'zbekona latofatlari, ularning ibolari, hayolari, soddaliklari o'zlariga xos. Bular chempionlarimiz, bizning faxrlarimiz o'tirishibdi. Kerak bo'lsa bizdan ham ko'proq mehnat qilishgan o'zlarining ustilarida. Lekin shunga qaramasdan ularni o'zlariga yarasha soddaliklari meni lol qoldirdi. Bu albatta o'zbek qizlariga xos xususiyat desam adashmayman. Shu fursatdan foydalanib barcha qizlarimizni va o'zbek ayollarimizni aynan bayram bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Mana shu bahor faslidek hech qachon sizlarning yuzingizlardan shunday go'zallik, latofat, kulgi tabassum hech qachon arimasin. Yurtimiz baxtiga, erkaklarimiz baxtiga hammamiz sog' bo'laylik. Sog' bo'linglar. Rahmat Malikaxon. Men ham fursatdan foydalanib yana bir bor onajonlarimizni, opa-singillarimizni, gulu chechaklarni, hamma-hammalarini bugungi ajoyib bayram bilan tabriklayman. Qutlayman, yorug' yuzda, yaxshi kunlarda didorlashaylik. Marhamat, Malikaxon, kuylang, ularni xushnud eting. Mana
qismidi Qalmani shoyi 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 bu atlasmidi Rusbegimning qizlari tarifi shumasmidi Rusbegimning qizlari tarifi shumasmidi Atlasga mosmasmidi Rusbegimning qizlari tarifi shumasmidi, atlas